Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya hamdü sanalar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu selamlar bolsun. Sizler bilen haftalık tafsirden bo'layotgan dersimizde Ankebut suresini tafsirden kılayotgandik. Hamda 36. bugün ayetli kelip to'xtagan edik. Ötken seferge suhbetimizde İbrahim aleyhisselam'ın qissasini boshlab o'tgan bo'ldik. Hamda qavm bilan bo'lgan mujodalari, Ibrohim alayhissalomni o'ldirishga bo'lgan suiqasd, Alloh taolo undan keyin najot berganligi haqida aytib o'tgandik. Undan keyin Lut alayhissalom, ya'ni Ibrohim alayhissalomni jiyanlari, Lut alayhissalom Ibrohim alayhissalomga iymon keltirganlari hamda u kishi Sadum qishlog'i, ya'ni Yordaniya yurtidagi Sadum degan bir qishloqqa payg'ambar bo'lib yuborilganligi haqida ham aytib o'tgandik. Bugungi qissamizda esa inshaalloh Lut alayhissalomni qissasiga biroz to'xtalib o'tib, keyin undan keyin ayrim payg'ambarlarning Alloh taolo qissalarini qisqa bo'lgan suratda keltirib o'tgan, ularni ham inshaalloh bugungi suhbatimizda aytib o'tamiz. Lut alayhissalomni qavmini qissasini keltirib o'tgandan keyin Alloh taolo 36-chi bo'lgan oyatda aytadiki: "Va ila madyana akhahum shu'ayba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir va la ta'thaw fil ardi mufsidin." Madyan qavmiga ularni birodarlari Shu'ayb alayhissalomni payg'ambar qilib yubordik dedi. Albatta bu Musa alayhissalomni davridagi Shu'aybdan boshqa Shu'ayb, u joydagi Shu'ayb solih bir kimsa bo'ladi. Lekin Alloh taolo bu o'rinda Madyanga payg'ambar qilib yuborgan Shu'ayb esa Musa alayhissalomdan ancha yil avval o'tgan bo'ladi. Demak, Madyan qishlog'iga ularni birodarlari Shu'aybni payg'ambar qilib yubordik dedi. Bu kishi aytdiki: "Ey qavmim, ubudulloha, Allohni o'zigagina ibodat qiling" dedi. Demak, hamma payg'ambarlarni qavmiga kelib qilgan da'vati yagona bo'lgan da'vat, yagona Alloh taoloni ibodati. Tavhid. Alloh taolo yolg'izlanishni yaxshi ko'radi. Alloh taologa sheriklar qilinishligini juda ham yomon ko'radi. Shuning uchun u og'ir gunoh hisoblanadi. Eng og'ir zulm hisoblanadi. Shundan Shu'ayb alayhissalom kelib qavmini Allohni o'ziga ibodat qilishlikka chaqirdi. Alloh taolo shunday deb ular kishiga buyurganda, u kishi demak vazifasini ado etadi. Varjul yawmal akhir. Shu bilan birgalikda oxirat kunini umid qilinglar, oxiratni o'ylanglar dedi. Negaki Shu'ayb alayhissalomning qavmi ayrim narsalar bilan mashhur bo'lib qolgandi. Bu esa tarozidan urib qolish, o'lchayotgan narsasini odamlarga kamaytirib berish, odamlarni haq huquqlarini urib qolishlik ularga, ya'ni kamaytirib berishlik yoki haq huquqlarni poymol qilish. Shu bilan birgalikda tijorat yo'lini ustida joylashgan bo'lganligi uchun bu qishloq o'tgan ketganlarni yo'lini to'sib qaroqchilik ham qilishardi. Demak, bularda bir qancha gunohlar jamlanib qolgandi. Mana Alloh taolo halok qilgan qavmlar bo'lsin, Nuh alayhissalomning qavmi, Ad qavmi, Samud qavmi, Shu'ayb alayhissalomning qavmi, Lut alayhissalomning qavmi, bularda bittagina ish gunoh bo'lganligi uchun emas, balki shirkni yoniga, kufrni yoniga bularda o'sha jamiyatda og'ir bo'lgan gunohlarni sodir etganligi uchun. Birisi o'sha Lut alayhissalomning qavmini qilgan ishlarini aytib o'tdik, ya'ni juda ham jirkanch ish sodir etganligi. Shu'ayb alayhissalomning qavmi esa odamlarni huquqlarini poymol qilish. O'ylab ko'raylik, odamlarga tarozida urib qolyapti, ya'ni mol dunyosi, ozroq bo'lgan mol dunyosidan qavm foyda qilyapti, bularga zulm bo'lyapti. Shunga Alloh taolo baloyi ofatni yubordi. To'g'ri, bu yerda yana qaroqchilik ham qilishardi. Lekin endi o'ylab ko'raylik, musulmonlarda nafaqat bu mol dunyo tomonidan bo'lgan haqqini, balki hamma narsadagi huquqini poymol qiladigan, uni yo'q qiladigan, musulmonlarning haqlarini topdiydigan mana bunday bo'lgan kimsalarga oqibat nima bo'lar ekan? Ularning oqibati qanday bo'lar ekan? Alloh taoloning huzurida turib ular qanday javob berar ekan? Bu dunyoda ular qanday yashab o'tar ekan? Haqiqatan
judayam katta insonni o'ylantiradigan holatdir. Bu yerda Shoaib alayhissalom ularga oxiratni eslashlikni aytib o'tdi. Oxiratni umid qilinglar dedi. Shoyat oxiratni eslasanglar bu gunohlardan tiyilarsizlar. Negaki odamlarni haqqiga tajovuz qilinadigan bo'lsa qiyomatda javob beriladi. Javob berilganda ham dinor, dirham bilan, pul, boshqa narsalar bilan emas, balki savob gunoh bilan muomala qilinadi. Hadis sharifda shu narsalarni aytib o'tiladi. Shundan inson gunohdan tiyiladi, birovni haqqiga zulm qilmaydi, xiyonat qilmaydi, o'g'irlamaydi. Nimaga? Chunki oxiratdan qo'rqadi, Alloh taoloning huzurida turib hisob-kitob qilinishdan qo'rqadi. Bu narsalar so'ralib, javobini bera olmasdan azobga giriftor bo'lishdan qo'rqadi. Shuning uchun oxiratni eslatdi. Va la ta'thu fil ardi mufsidin, yerda buzg'unchi bo'lib harakat qilmanglar dedi. Demak, buzg'unchilik turlari ko'p ekan. Bular demak, odamlarni haq huquqlarini poymol qilishligi, mol dunyodagi bo'lgan haqqini talon-taroj qilganligi, shu narsalar sabablik, demak buni buzg'unchilik deb aytib o'tdi. Fakadabuhu fa akhadathum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Tabiiyki bular ham Shoaib alayhissalomni qabul qilmadi, gaplarga quloq tutmadi, nasihatlariga ergashmadi. Aksincha u kishini yolg'onchi deyishdi. Shundan Alloh taolo ularni zilzila bilan halok qildi. Qattiq zilzila ularga bo'ldi. Uylarida ular hovlilarda tiz cho'kkan holatda o'lishdi dedi. Demak, tiz cho'kkan holatda o'lishlik nimani anglatadi? Inson ya'ni hayron bo'lgan holatda qolish. Qachon inson tiz cho'kadi? Bir odamga tiz cho'kadigan bo'lsa, o'zini hamma narsasiga e'tirof etadi. O'zini xor tutadi, demak shu narsalarni bekor qilibman ekan degan mazmunda kechirim so'raydi. Lekin azob kelgandan keyin bularni e'tirof etishligi gunohlarini, kechirim so'rashligi hech narsasi foyda bermaydi. Tiz cho'kkani xor bo'lgan holatda o'ldirilganligi, xor bo'lgan holatda halok qilinganligini anglatadi. Demak shu narsaga erishdi bular. Shunchalik mol dunyo qayoqqa ketdi. Odamlarni harom yo'l bilan odamlardan harom yo'l bilan topgan mablag'lari, mol dunyolari qayerga ketdi? Foyda qildimi ularga? Asqotdimi ularga? Yo'q, asqotmadi. Demak, inson o'ylash kerak. Birovni haqqini poymol qiladigan bo'lsa, birovni haqqini o'zlashtiradigan bo'lsa, o'ylash kerak. Bu narsa meni nimamga yordam beradi? Bu dunyosiga ham yordam bermaydi. Aslida u insonga keladigan rizq uni harom yo'ldan emas, sabr qilsa halol yo'ldan ham topishi mumkin edi. Lekin harom yo'lga shoshilib darrov uni olib o'tdi, go'yanki boshqa yo'ldan kelmaydi, faqat shu yo'ldan keladigan rizq deb qabul qiladi. Demak, shundan dunyosida ham oxiratda ham u yordam foyda bermaydi. Alloh taolo ularni ham halok qilganligini aytib o'tdi. Ana undan keyin Ad, Samud qavmi haqida aytib o'tdi. Va Adam va Samud va qad tabayyana lakum min masakinihim va zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili va kanu mustabsirin. Od, Samud qavmlari, bularni yashagan joylari sizlarga aniq ravshan edi. Qayerda yashagan, nima bo'lgan, nima bularni boshlariga tushgan, bu hattoki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davridagi mushriklarga ham bu ayon edi. Nimagaki bular ham arablardan edi. Od qavmi Yamanda yashayardi, Samud qavmi esa Arabistonni shimoliy tarafida yashar edi. Bularni yashaydigan joylar sizlarga ma'lum ko'ryapti. Nahot ekan sizlar bulardan ibrat olmasalaringiz. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Shayton bularga qilayotgan ishlarini chiroyli qilib ko'rsatib bergan. Nima ishlarni qilishardi? Bular zo'ravonlik qilishardi. Ot qavmi Alloh taolo ularga kuch-quvvat bergan edi. Boshqalardan ko'ra jasadlarini juda ham bahaybat qilib bergandi. Ancha kuchli qilib bergandi. Bularni ular suiiste'mol qilishdi. Alloh taoloning bergan bu ne'matini noto'g'ri yo'lga ishlatishdi. Odamlarga zo'ravonlik qilishlik, ularga zulm qilishlik, joylarini bosib olishlik, ana shunday narsalarga ishlatgandi. Oxir oqibat Alloh taolo ularni halok qildi. O'sha ishlarni shayton ularga ziynatlab bergandi. Samud qavmi ham xuddi shuningdek shirk keltirgan, yana ko'plab o'sha gunoh ishlarni sodir etgan. Lekin inson unutmaslik kerak. Shayton doim insonni adashtirishga, do'zaxi bo'lishga harakat qiladi. Do'zaxi qilishga harakat qiladi. Shundan
nimaiki ko'ngliga keladigan bo'lsa insonga sodir etishlikka insonni qiziqtiradi. Nuh alayhissalomning qavmini o'sha ishga qiziqtirganligi hozirgi bo'lgan paytda ham aytib o'tganimizdek odamlarda har xil bo'lgan holatda, ko'rinishda, shaklida nima narsalar qilganligini odam ko'rib hayratga tushadi. Nahot ekan inson butun badanini bo'jab bir narsalar sezadigan bo'lsa yoki bo'lmasa o'shanday bo'lgan jirkanchlik ishlarni sodir etadigan bo'lsa shayton demak insonlarni har ko'yga solar ekan, qiziqtirar ekan. Fasoddahum anis sabili. Bu bilan esa ularni Allohni to'g'ri yo'ldan to'sadi. Bu musulmon bo'lsa, hidoyatga inson sazovor bo'ladigan bo'lsa bunday ishlarni qilmaydi, chunki Allohdan qo'rqadi. Va kanu mustabsirin, lekin ular aqlli bo'lgan kimsalar edi. Shunchaki shayton olib ketsa, ko'r-ko'rona qayqosa ketavermasdi, lekin ularda tafakkur bor edi, aqlli bo'lgan odamlar edi. Shunday bo'lsa-da shaytonga ergashib ketishdi. Ba'zan bo'lishi mumkin inson jinni bo'lishi mumkin. Shayton qayqilsa, qayqa yetaylsa ketaveradigan yo'q, unday emas. Ularda aqllari bor, tafakkur bor bunday aytganda. Shayton lekin o'shalarga qiziqtirganda ular orqasidan o'zlarini xohish istaklariga bo'ysungan holatda ergashib ketishdi deb aytib o'tadi. Va Qorun va Fir'aun va Haman va laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi va ma kanu sabiqin. Ana undan keyin Alloh taolo Fir'aun ham bu o'rinda zikr qilib o'tdi. Fir'aun Qorun dedi birinchi. Qorun demak Musa alayhissalomning qavmidan bo'lgan edi. Lekin Fir'aunga xizmat qilardi Musa alayhissalomning qavmini ustidan Fir'aunga bo'ysundirib berishga qattiq harakat qilardi. Qorunni boshchiligida o'sha Fir'aun Homon bular Banu Isroilni qul qilib ishlatishardi. Bunga esa Qorun katta yordam berardi. Fir'aunni keltirib o'tdi. Homon uni vazirim deb aytganda. Qorun bu yerda boylarni misoli bo'ladigan bo'lsa, Fir'aun hukmronlik timsoli, Homon esa u o'shanga yordam beruvchi kimsa. Hokimiyat tabaqasi, jamiyatdagi eng yuqori bo'lgan tabaqalar, boy badavlat bo'lgan kimsalar, hokimiyatdagilar u, o'sha vazirlar, boshqalar. Va laqad ja'ahum Musa. Musa alayhissalom bularga ochiq-oydin hujjatlar bilan kelgandi, mo'jizalar bilan kelganida fastakbaru filar, lekin qabul qilishmadi. Bu qissalarni juda ko'p aytib berdik. Bular yerda kibr qilishdi. Alloh taologa bo'ysunishni istashmadi, lekin Alloh taoloni bilishardi. Alloh taolo yaratganligini ham, hammani iloh ekanligini ham bilardi. Buni Alloh taolo bayon qilib o'tgan. Vajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman va uluva. Inkor etishdi risolatni, lekin bilishardi. Inkor etganligi ular zulm qilib, haddan oshib bu narsalarni inkor etishdi deb aytib o'tadi. Va ma kanu sabiqin, lekin bular shunchalik hokimiyatga, tabaqaga erishgan bo'lishiga qaramasdan bular Allohning azobidan qutulib qola olmadi. Va ma kanu sabiqin, bular qutuluvchi bo'lmadi. Allohning azobiga giriftor bo'ldi, Alloh taolo ularni halok qildi. Payg'ambarlarni qissalarini qisqa suratda aytib o'tgandan keyin Alloh taolo aytadiki, fa kullan akhadna bi dambi. Bularni hammasini, o'sha qavmlarni biz ularni gunohlar sababli ushladik deydi. Demak Alloh taolo ularga zulm qilgani yo'q. Lekin ular o'zlariga zulm qilishgandi. Shunday gunohlarni sodir etgandiki, bu narsalar ularni halok bo'lishiga sabab bo'ldi. Ulardan ayrimlariga biz qattiq shamollarni yubordik dedi. Mana Ot qavmiga yuborilgan qattiq shamol, toshlar bilan bo'lgan, shuningdek Lut alayhissalomning qavmiga ham tosh yog'dirilgan. Va minhum man akhadathu sayha. Qaysi birlarinidir qattiq chinqiriqlar ushladi. Bu Samud qavmi. Ular tog'larni yo'nib ichiga kirib yashardi. Tog'ni ichida bo'lgan chinqiriq Jibril alayhissalom qiladi. U insonni quloqini qomatga keltiradi, qalbini, yuraklarini yorib yuboradi. Ana o'shanday bo'lgan, tiz cho'kkan holatda qolishgan bular ham, juda ham dahshatli qattiqligida. Va minhum man khasafna bihi al-ard. Ayrimlarni yerga yutkizib yubordik dedi. Bulardan masalan Qorunni mana kuppa-kunduz kuni qavmni ko'z o'ngida yerga yutkizib yuboradi Alloh taolo. Va minhum man aghraqna. Ulardan ayrimlarini biz cho'ktirib yubordik dedi. Nuh alayhissalomning qavmi bo'lsin, Fir'avnning askarlari bo'lsin, Alloh taolo bularni cho'ktirib halok qildi, suv bilan g'arq qildi. Demak, bu yerdan bilamiz ekanki, Alloh taoloning azoblari har xil keladi, bir xil emas. Turli azoblar bilan Alloh taolo qavmlarni halok qilgan. Shundan ey Makka mushriklari ko'zlaringizni ochinglar. Alloh taolo sizlarga
shunday muhlat berib turganligi bu marhamat ko'rsatayotganligi sizlarga. Demak, undan unumli bu suratda foydalaninglar. İmon keltiringlar qilgan ishlaringizga tavba qilinglar deb. Va ma kana Alloh liyadhlimahum. Lekin Alloh taolo ularni halok qilib ularga zulm qilgani yo'q. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi dedi. Ha, haqiqatan payg'ambarlar kelib chaqirmadimi? Chaqirdi. İcabat kılıştı yok. Aksinçe karşılık kılıştı, üstlerden külüştü, kolindan kese azablarını hop kegin de masharalab ayçıştı. Yani ondan ki Allah Teala aytadı ki مَثَلُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَكَ مَثَلِ الْعَنْكَبُوتِ اتَّخَذَتْ بَيْتَ وَاِنَّ اَوْهَنَا الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Bu asası bugün bu suradaki mevzu. Diyor ki ayet. Aslı bu suranın ankebut deb nomlanishligiga sebep hem mana şu ayetini kelishligi. O'rgimchak. Alloh taolo yuqorida insonlarni suyangan narsalarni ham bayon qilib o'tdi. Boylik bo'lsin, hukmronlik bo'lsin, shu jamiyatdagi eng yuqori martabalarni egallaganlik bo'lsin. Bu narsalar insonlarda ko'pincha ko'zini ko'r qiladi, quloqini kar qiladi, haqni ko'rmaydigan, uni e'tirof etmaydigan, qabul qilmaydigan darajaga borib qo'yadi. Ularda bunday qilayotgan ishlari kimdir quvvatga dünyadaki en güçlü bugün devletimiz dedi, en güçlü bugün adamlarımız, en bay bugün adamlarımız dedi. Demek kimlerdir baylığa, kimlerdir hükümranlığa, kimlerdir kuvvetke, kimlerdir ilmi bugün tarakkiyatıya, kimlerdir hemen asanı kullası düşüp durgenliğe, şu nesillerge suyanat, şunu bilen fakirlenat. Allah Teala bunlardı, halatını aytib etti ki, Allah'ını koyup durup, özgelerini dost kuvagen, özgelerge suyengen kimselerin misali, huttu, uy kurup algan örgümçek misali deyip etti. Örgümçek bilemiz özü zayıf bugün mahlukat. O üyesi ge suyanat. Üyesi hem ne ıssıqdan saklaydı, ne şamaldan onge tosuk beret. Ana öşendik. Huttu bularda öşe küç kuvveti bulsun, mal dünyası bulsun, harbi kuvveti bulsun, başka nasıllar ge suyanışı örgümçek özünü üyesi suyanıyken farkı yok dedi. Allah Teala'ya nisbeten bunlar da her kanakangi kuvveti örgümçek üyesini misalindir. Demek bunlar hiç nersemez ki. Allah Teala onlarca şundik nazar bilen karadı. Lekin insanlar dünyaya sığmayı gitedi. Bay bu geniden, iki küçük kuvvet uzun kolda bu geniden. Hammaga zulüm kıladı, uzun haklagendik adamlarını buluşunu istedi. Ve inna uhanel buyut ile baytul ankebut. Üylerini en zayıfı dedi Allah Teala üylerini en zayıfı bu örgümçekin üyesi dedi. Mesela in var. Hayvanlarda ini var. Nemedendir saklıydı. Kuşlarda ini var. Kuşlar ini hem hakikatten nemelerdendir saklıydı. Lekin örgümçekin üyesi nemeden saklaşı mümkün? Geledi ne ısıqdan, ne soğuktan, ne şamaldan hiç ısıdan saklamaydı ki onu. Eş Allah'tan başka yüzeyine etken kimseler bunlar özlerini suyengen nesillerini huttu, göyen ki örgümçek özünün üyesi bilen himayelerini ekkendik Allah Teala tasvirlab verdi. Bunlar hem onlarga, işte suyengen nesiller onlarga hiç nesilde yardım vermedi. Bu dünyadan ötedi ketedi, demek bana kança kavimlerde Allah Teala yok kılıp yubardı. Karun'u yok kıldı, baylığı yardım vermedi. Firavun'u halak kıldı koşunu bilen, onu küçük kuvveti yardım vermedi. Mana ad kavmini Allah Teala halak kıldı, onların cesetlerini, cüde hem zabardast bu geldiği onlara hiç nasıl da fayda vermedi. En yani şunu Allah Teala ayeti bütü yaptı. Demek ey insanlar, Allah'ını tanınlar. Allah'ın kuvvetini itiraf etinler. Özlerinizin kuvvetlerinizge, başka neslerinizge artıkça derecede suyanıp özlerinizden ketip kalmayınlar. Çünkü Allah Teala hemme nersanı üstüde, hemme nesiden güçlüyük, hemme nesiden büyük bu genzattır. İnna Allaha ya'lemu ma yad'una min dunihi min şey ve huvel azizul hakim. Elbette Allah Teala onlar Allah'ını koyup sığını çekken, dost kuvagen, suyanı çekken neslerin hamasını bilip durat dedi. Allah Teala aziz bugen, kudretli bugen zat hiç kaçan mağlup bu meydi. Hikmetli bugen zat özü kimlerge yardım beredi, kimlerge necat beredi. Hemen aslında Allah Teala özü hikmeti bilen kıladı. Diyor ki kimlerini halak kıladı, bunu ham Allah Teala hikmeti bilen kıladı. Ve tilkel emsalu nadribuha linnasi ve ma ya'kiluha illa alimun. Biz mana bunday misallarını adamlarga keltiramiz dedi. Mana örgümçekli misalını keltirib o'tdi.
qayerdadir Alloh taolo boshqa bir suralarda pashshani misolini keltirgan, chivinni misolini keltirgan, boshqa narsalarni misolini keltirgan. Odamlar bu joydagi o'sha hasharotlarni o'ziga qaragan. Aksincha, uni ostidagi bo'lgan mazmunga qarash kerak edi. O'rgimchakni nimaga Alloh taolo misol qilib keltirdi? Buni mo'jizaviy tomoni ham bor bu oyatni. Qur'oniy mo'jizalarda, demak, Alloh taolo bu yerda muannas suratda keltirib o'tdi. Uya quradi deb turib. Shundan aytishadiki, aslida o'rgimchakni urg'otisi uya quradi. Erkak emas, erkagi halok bo'ladi. O'zini erkagini ham o'ldiradi. O'rgimchak. Demak, o'rgimchak bu o'zini atrofidagi suyanadigan odamlarni ham yo'q qiladi. Yolg'iz o'zi qoladi, yolg'iz o'zi hukmron bo'lishni xohlaydi. Lekin uni suyayotgan, suyayotgan narsasi o'rgimchak uyasidan boshqa narsa emas degan mazmunda keltirib o'tiladi. Demak, bunday misollarni odamlarga biz keltirib o'tyapmiz dedi. Va ma ya'qiluha illal alimun. Bu narsalar borasida ilmli bo'lgan, haqiqatdan ilmga ega bo'lgan kimsalar tafakkur qilishadi. Bundan o'zlariga ibrat oladi deb Alloh taolo aytib o'tyapti. Demak, Alloh taolo bu qissalarni keltirishligi, bu qissalarga o'xshatma suratida o'rgimchakni keltirishi, bu narsalar hammasining ostida hikmat bor ekan. Shuning uchun Alloh taolo Hakim degan zotni betga keltirib o'tdi. Ana undan keyin bu narsalar haqida tafakkur qiladi. Kimlar tafakkur qiladi? Haqiqat, haqiqiy ilm berilgan kimsalar tafakkur qiladi dedi. Shunchaki dunyo ilmlarini egallagan, lekin Allohdan uzoqda bo'lgan holatda hozirgi paytda shuningdek emasmi? Fizika bo'lsin, astronomiya bo'lsin, biologiya bo'lsin, boshqa dunyodagi bo'lgan ilmlar hammasi Alloh taolodan uzib bu narsalarda ta'lim bermaydimi? Allohga bog'lamasdan, Allohning qudratiga, Alloh taoloning bu mo'jizalarga bog'lamasdan, Alloh taoloning ilmiga, bunday narsalarni yaratganligiga bog'lamasdan o'rganishmaydimi bu narsalarni? Aksincha, ateizmga asoslanmaganmi bu narsalar? Shundan Alloh taolob yetta aytib o'tdiki, haqiqiy ilmga ega bo'lgan, dunyo oxirat ilmlarini egallagan, ham dunyo tomonidan ilmi bo'lgan, shuningdek u ilmlarni Allohning ilmiga bog'lab, Allohning qudratiga, Allohning yaratishiga bog'lab o'rganadigan kimsalar bu narsalar to'g'risida tafakkur qiladilar deb aytib o'tdi. Demak, bugungi suhbatimizda Alloh taolo ajib bo'lgan bir qissalarni aytib o'tdi, payg'ambarlarning qissalari. Bu payg'ambarlarning qissalarida ular zaif bo'lgan odamlar, bir necha ergashuvchisi bo'lgan xolos. Lut alayhissalomni ikkitamikin qizi birga iymon keltirgan. Shuayb alayhissalomda ham qizlari iymon keltirgan, ya'ni oilasi ozginagina bo'lgan odam iymon keltirgan. Qolgan jamiyat esa kofir bo'lgan. Ularga qarshi bo'lgan. Hozirgi paytda ham dunyo hukmronligi shuningdek emasmi? Zo'ravonlarning qo'lida. Ular xohlaganini qilyapti. Mu'minlar zaif holatida. Demak, Alloh taolo qodir ekan. Zaif bo'lgan odamlarga najot berib, nusrat berib, o'shandek zo'ravon bo'lgan, mutakabbir bo'lgan kimsalarni burnini yerga ishlatib qo'yishga. Faqatgina Alloh taoloning qonunlari bor. Koinotga qo'ygan qonunlari bor. Albatta, u qonunlar insonlarning hayotiga ta'sir qiladi. Shundan kuch-quvvat kim qo'lda bo'ladigan bo'lsa, o'sha hukmron bo'lishligi bu Alloh taoloning qonuniga bog'liq. Lekin insonlar haddidan oshib ketadigan bo'lsa, Alloh taolo ularni azob-uqubat bilan, balo-ofatlar bilan ularni xalos qilishi ham Alloh taoloning o'zini qonunlaridan ekan. Demak, mu'minlar qachonki izzatini ortidan yuradigan bo'lsa, o'zlariga yarasha tayyorgarliklarni qiladigan bo'lsa, iymoniy hamda dunyoviy bo'lgan tomondan kuchlanishar ekan, oralarida birlik paydo bo'lar ekan, ana unda Alloh taolo ularga xuddi boshqa qavmlarga bergan narsasidan ziyoda qilib beradi. Dunyo muhabbati o'limni yoqtirmaslik, o'limdan qochish mana shu narsalar musulmonlarda qalbiga qo'yilgan zaiflik nuqtasi. Mana shu narsadan musulmonlar qachoniki qutulmas ekan, Allohni dinini afzal bilib, dunyoni muhabbatdan ko'ra uni ustun qo'ymas ekan, demak musulmonlarga holati o'nglanishligi juda ham qiyindir. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Alloh taolo bu ummatda ham birligini bersin, quvvatini bersin, shuningdek u joydagi bo'lgan holatda musulmonlarga Alloh taolo nusratini ato etsin.
Mana assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.